Xitoyliklar shiitake qoziqorinlarini yetishtirish uchun daraxt tanasiga teshiklar ochishini bilarmidingiz? Dastlab bir xil masofada teshiklar tayyorlanadi va ularga sporalarni joylashtirishadi. So'ng bakteriya va hasharotlardan himoya qilish uchun teshiklarni qobiq bilan yopib, daraxtlarni soyali, nam joyga taxlab, quyosh nuri bevosita tushmasligi uchun ustiga tom yopishadi. 6-12 oy ichida mitseliy tarqalib rivojlanadi. Ob-havo qulay bo'lganda qoziqorinlar yetishib chiqadi. Dehqonlar suv purkab nazorat qiladi. Qoziqorinlar kerakli o'lchamga yetganda, ularni ehtiyotkorlik bilan burab uzib olishadi. Keyin ular quritilib, saralanadi va vakuumli qadoqlarga joylanadi. E'tiborli jihati shundaki, kesilgan daraxtlar 3-5 yil davomida bir necha bor hosil berishi mumkin. Bu esa ishlab chiqarish samaradorligini oshiradi. Bu usulni mahalliy sharoitga moslashtirish mumkin deb hisoblaysizmi?